aleks g'alaba bilan tabriklayman o'tgan safargidan ham ko'ra dominantroq g'alabani olding albatta san jangni ko'rib chiqqan bo'lsang kerak jangdan keyingi fikrlar qanday ha albatta man xursandman chunki hamma narsa o'xshadi ya'ni strategiya ish berdi biz qilgan ish to'g'ri bo'ldi tushunmoqdamisiz bu ideal vaziyat emas edi ideal holat emas edi ya'ni jang qabul qiladigan ammo man bu katta imkoniyat ekanini ko'rdim va buni o'tkazib yubora olmas edim va man hamma intervyularda aytganman ya'ni men yaxshi tayyorgarlik ko'rganman Men bu jangga tayyorman ammo baribir ham ko'p odamlar katta xato qilmoqdaman deyishdi ya'ni men bu jangni olganim uchun va qabul qilganim uchun va bu yakshanba kuni hammasini ko'ramiz deb ularga javob berardim va jangga tayyorligimni ularga ko'rsatmoqchi edim bu yakshanba va men bu ishni qildim va siz hammasini ko'rdingiz endi video odipet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi siz bu yerda top topviy top topviy janglar na mashlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin pastda is ssilka bor o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizga yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat mma deb bizni promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida yuz foizlik depozitingizga 10 million so'm beriladi birinchi raund oxirida ozgincha referiy qo'shilishi bo'ldi Sound unyaqi ting va shovqidan odamlar raund deganini eshitmadilar va sen ham o'sha payt jang tugadi deb o'yladingmi yo'q man raund tugashini eshitdim va man bilamanki agar raund oxirida raqib oyoqqa tura olsa demak jang davom etadi shunga man bunga qarshilik qilmoqchi emas edim va raundlar o'rtasida burchakda man murabbiyimga aytdimki hozir u tiklanadi yangi kuchlar bilan oldinga boradi va ehtiyotkorna bo'lishim kerak dedim ammo oxir oqibat bunday bo'lmadi ammo baribir ham men e'tiborni saqlagan edim ehtiyotkorona edim u oldinga kelishiga hujum qilishiga tayyor edim va oxir oqibat man uni yaxshi zarba bilan tutib oldim va men bu imkoniyatdan foydalanishdan juda ham xursand edim aslida va bu haykek ikkinchi raundda burchakda o'tirib bu narsani qilaman deb o'yladingmi yoki bu narsani his qildingmi o'sha jang paytida? yo'q man yechinish xonasida bo'lganimda man o'zim murabbiyim bilan gaplashgan edim va pelinyo manga ko'rsatdiki iji jangga qizib olayotganda jangdan oldin konter zarbalarini ishlar edi ya'ni kalfiklarga qarshi u himoya qilib hujum qilmoqchi edi ammo men pilinyuga aytdimki unda noto'g'ri tayming dedim u bu narsaga juda ham ko'p e'tiborni bergandi uni hamma e'tibori kalfiklarga qaratilgan edi shunga man o'yladimki uni haykik bilan urishim kerak dedim va bu narsa o'xshadi top beshda işte okay, ma san mag'lub qilmagan bitta jangchi bor bu Magomed Tankalayev. unda 12 ta ketma ket g'alaba va u kamarga jangga loyiqmi nima deb o'ylaysan ha hamma loyiq ammo bu qarorni men qabul qilmayman shunga bu savolni dano vaytga bering man hamma narsaga tayyorman undan so'radimki u aytdiki agar sen xohlasang ular buni qilar ekanlar Men tayyorman jangdan <imitation> keyin san sobiq raqbing jamal hill man keyingi raqibimni nokaut qilaman va biz yana uchrashamiz zo'r g'alaba ammo bu yakun emas dedi de. bunga qanday fikr bildirasan yaxshi va sen qisqa muddatda bu, <imitation> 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 bu sportda juda ham ko'p narsaga erishdin qo'lqoplaringni yechish vaqti kelganda sen o'zingni buyuklik darajasida qayerda qo'ygan bo'larding bilasanmi aytish qiyin man o'zimga baho bera olmayman ko'p odamlar bu ishni qilishni boshlaydilar va bundan keyin o'zlarini pozitsiyalarini yo'qotadilar mag'lub bo'lishni boshlaydilar chunki ular bu reytinglardagi joylarga juda ham ko'p e'tiborni qaratib qo'yadilar shunga man tinim <imitation> bilmasdan harakat qilaman faqatgina jang qilishni davom etaman va odamlarga motivatsiya beraman man uchun aynan shu narsa muhimroq og'ir vazinga o'tmoqchi bo'lsang u yerda qizib olish uchun qandaydir oddiy jang o'tkazasanmi yoki faqatgina kamarga jang qilish uchun o'tasanmi yoki tomasyi chempion bo'lsa jang qilasan og'ir vazning ko'tarilishi uchun ozgina tayyorlanishim kerak bu reja qilingan jang bo'lishi kerak Men jangni qisqa muddatda qabul qildim og'ir vaznda bo'lsa bunday narsa ish bermaydi shunga bunga tayyorlanish kerak ammo hozir taklif bo'lmadi va man kamarni himoya qilishga e'tiborini berishim kerak alek ij prohaskaga nimadir demoqchimisan chunki u jangga qisqa muddatda sandek rozi bo'ldi jangchilik yuragini ko'rsatdi unga qandaydir yaxshi gaplar aytolasanmi? nima ham deya olaman unga tezkor tiklanishni tilab qolaman unda hammasi o'xshaydi deb o'ylayman albatta bu narsa oson bo'lmaydi ammo u professional u mehnatkash tirishhoq shunga u tezkor tiklanadi deb o'ylayman va jangga qaytadi va man u jangdan oldin ruhlar qandaydir kuchlar haqida gapirganini bilaman va shunday deyman parvardigor de bizga bu kuchni beradi ya'ni janglarda bizni himoya qiladi va man sog'liq uchun duo qilaman u uchun ham o'zim uchun ham shuning uchun u bilan hammasi yaxshi bo'lad daxshatli kanal uchun tarjima qilindi layk bosing yangi bo'lsal kanalimizga obuna bo'linglar minta dahshat lakdan keyin bugun yana video prosmotr uchun hammaga rahmat